Go'sht bu ishonch masalasi. Shuning uchun ham biz go'sht mahsulotlarini o'zimizning fermamizdan yetkazamiz. Freshning o'ziga qarashli fermasida mollar tabiiy yem bilan veterinar nazoratida parvarishlanadi. Antibiotiklarsiz, stresslarsiz, sun'iy o'stirishlarsiz. Go'sht nafaqat barri, balki tabiiyligiga ham amin bo'lishingiz uchun biz chorvani saqlash sharoitlariga ham nihoyatda diqqatlimiz. Shuning uchun Freshdagi har bir go'sht halol, toza va xavfsiz. Har bir qadam sifat, tozalik va halollik tamoyiliga asoslanadi. Tayyor mahsulotlar esa Freshning barcha filiallariga maxsus sovutgichli mashinalarda tarqatiladi. Kesishdan tortib qadoqlashgacha har bir bosqichda sifatga alohida e'tibor. Bu bizning go'sht mahsulotlarimiz bevosita fermamizdan xonadoningizgacha yetib boradi degani. Chunki bu go'sht sog'lom molning halol mehnat bilan yetilgan mahsuli va bu mahsulot sizning dasturxoningizga munosib. Fresh, to'g'ri tanlov.